Qanaqa bilmadim. Qishda shamollamasda, yozda shamollab o'tirman, men bahorda shamollab o'tirman. O'rtoqlar, rosa qiyin bo'lyapti. Sizda-hammi? Manimcha havo almashganiga shunaqa bo'lib qoldimi? Ko'pchilik shunaqa bo'lyapti-da. O'zinglarni ehtiyot qilinglar. Endi muzli suv ichmanglar demoqchi bo'lmadim. Manimcha hozirgi kunda hech kim muzli suv ichmasa kerak, to'g'rimi? Juda ham chiroyli somochkalar kelyapti. O'sha olganimni qaranglar. Rosa chiroyli ekan, ham yengil. Bu yerda vibrlar ko'pgina. Bunimizani rasvetkasi. Lekin вообще zo'r sumka ekan. Qizlar katta bo'lsa ham katta sumkalar og'ir bo'ladi-yu, yengil, yumshoq ekan. Katta sumkalar ko'p bu yerda. Ya'ni o'qishga ham, ishga ham tutishga mo'ljallangan xilma-xil variantdagi modeldagi sumkalarni topsanglar bo'ladi.